Çarda da mama seni. Osman getirme. Ma hoşluysa ma ben iltimas. İltimas. Ma getirme. Kaçı bulu sen bir ama. Bugün. Bugün ne bakalım? Ha? Bugün sen bilen bir mazza kılamız. Bana. Bilmedim. Belki ben bizim bir kadın bakımı ilikken durma. Lakin gapirsiz joyi nima bo'ldi? Shu desang, bugun singling uyga vaqtliroq qaytgan edi. Ha, xabarim bor, oyi. Yaxshi qiz, ahvolingiz yaxshimi? Voy, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Voy, keling, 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 o'tiring, mana keling. Yordam beringlar. Ey, qani qara. Iflos. Ey. Polinor. Olmasam nima qilasan, o'ldirasanmi? Ey, agar seni bir ortoqla soch to'kilsa, hammangni o'ldiraman. O'ldiraman! Tushunarlimi? Aziz bo'ldi, o'zingni bos. Bo'ldi, kuyam baqirmagin. Doston aka? Nima deysan? Ha! Mumkin mi? Kirsam maylimi? Yo'q, keyinroq kirasan. Aka, nima qilyapsiz? Boring, nima ishing bor? Keyin kirasan dedim senga. Yordam bering. Yordamay. Doston aka, eshityapsiz meni? Nami chezma bolasan, keyin ket dedim senga. Nima qilyapsiz aka? Nima qilardim? Ishimni bajaryapman. Aka, bu yoqqa chiqing. Nega? Yana ozroq ichimlik ichaylik. O'zing ichur. Yo'q. Yo'q aka, siz bilan chiqim kelyapti. Kim? Chiqa qoling. Bor, ket. Keyin kirasan. O'zingni yo'q. Ketishman ona. Prasim turgeni. Yordam beriman, zo'rlamoqchi. Timos, yordam bering. Doston aka? Yo'qol dedim senga. Qayerda Doston? Qayerda? Dur! Voy ablah! Dildor! Dildor, Dildor! Bu biz, o'zingni bos, Dildor, biz biz! Bu mama, Dildor, bor! Dildor, man, aziz man! Dildor, senga nima qildi? Hech narsa qilmadimi? Dildor! Tanib tur! Bo'ldi, tinchlan! Tuzumni sanchqini! Tinchlansan-chi! Yo'q, tegma! Yaqinlashma! Dildor, o'zingni bos, Dildor! O'zingni bos! Bo'ldi. Bo'la qol tezroq. Tezlashsang-chi. Bo'l, bo'l. Ketdik. Yur, bo'la qol. Tez. Hayda mashina. Qani ular? Men chaqirdim kuzlarni. O'zingni qo'lga ol. Menga. Sen, sen singlimga qarama, anularni top kelaman. Boruv. Mas qurma. Bor suv olib kel. Tez bor. Qoç. Dildor. Mas qurma, o'zing qo'lga ol. Mana suv. Ich. Qoç, qoç. Tegma. Thank you.
Aziz Dildora hoşundan gitip kaldı Dildor. Sinim dur. Yok dur. Moşinanı aç. Korkma. Sekir o. Yürü. Tanım. Dildor hazır. Hazır Dildor. Hazır. Gelin. Aç. Otur. Ojan hamas yaxshi. Ojan undan ko'ra dori olib kelsangchi, ona. Onajon dori olib keling. Dildora. Dildora, mazma. Mamma. Voy. O'zingga kel. Bo'lami? Voy. Bir vaqt iltimos Dildora. O'zingga kel, jon singlim. Nima? Aka, ha, onajon. Oyim yiqilib tushdilar. Onajon. Onajonim deyapman, mana bu qitang. Onajon, nima bo'ldi onamga? Nima bo'ldi, gapir? Bilmadim, yiqilib tushdilar. Nima bo'ldi deyapman? Bilmadim. Onajon. Oyijon, ko'zingizni oching. Dildora, surat. Yo, xudo, surat. Singlingga qara, onamni. Masalalar bo'lmayapti. Eshikni och. Xo'p. Men kasalxonaga ketdim. Xo'p. Dildora. Dildora, beqa. Bu menim suxrob. O'zingni bos. Tegma! Dildora, bu menman suxrobman. Tegma! O'zingni bos. Qo'lingni tegma! Tegma! Ishlasang-chi. Yo'q. Dildora, bu menman. Tegma menga. Yo'q. Bu men suxrobman, Dildora. Yo'q. Bo'ldi, o'zingni bos, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Oyim qonilar. Oyim qonilar. Oyim. Dildora. Dildora, sen o'zingni o'ylashing kerak. Tinchlansang-chi. Oyim chaqiring. Oyini mazalari bo'lmadi. Shifoxonaga olib ketishdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni bos. Bo'ldi. O'zingni bos. Nega? Hammasi yaxshi bo'ladi. Nega olib ketdik? Kim olib ketdi? Bo'ldi. Chaqiring. Chaqiring oyini. Chaqiring. Bo'ldi. Dildora, o'zingni bossang-chi. Bo'ldi, o'zingni bos. Qayerdaman? Dildora, o'zingni bossang-chi. Ahmoqlik qilma, Dildora, o'zingni bossang-chi. O'zingni bos, Dildora. O'zing bot. Oye! Hey, tichdan, Dildora! Shoshma! Sen bunu mı kıyın? Koyvarayım kolum ben. Ayım bir yanlar gibi başım kere. Ben yıkara sen o zin hakkı da öylesin kere. Yok. Mi? Ayım bir yanlar gibi başım kere. Oldu kal. Dildor, şaşma. Ben yürge git yapsan. Ben yıkara ama koşundalar bizi yıkara yaptı. Oldu kal. Oldu kal. Karasa karay versin. Ben bugün şarmandalıkta en kattasını kurdum. Yaxshi mısınız? Buldu mu? Demek hiç ne sana islanmayız.
Unda barmog'izlaringizni olishim kerak. Siz xavotir olmang. Oilangizni ham, uyingizni ham topamiz. Menga o'ng qo'lingizni bering. Bering. Qo'lingni ber, o'ng qo'lingni. Ana. Qale. Voy, buncha chiroyli. Xafa bo'lmaysan, Shahlo. Tushunmadim. Vaziyat shunaqa bo'lib qoldi. Tinchlikmi, Sino? Maziz bo'lmayaptimi? Opa, qaro orasizmi? Sino, nima bo'ldi? Ahvolingiz yaxshimi? Nima bo'ldi? Boshingiz og'riyaptimi? Bo'ldi, siqilmang. Sizga siqilish mumkin emas. Hamshira, tinchlantiruvchi ukol qilib yuboring. Tinchlantiruvchi ukol qilmayman, xavotirlanmang, hozir uxlab qolasiz. Unda xalroq kirarman. Hozircha sinimiz o'zi kelsin, dam olsinlar. Mana bu videoni ko'rdingizmi? Yordam bering. Yordam bering. Yordam bering. Voy, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ona mazalari bo'lmayapti. Olib keling. Aravani olib keling. Ha, xo'p bo'ladi. Bering. Mana bunga o'tkizing. Ehtiyot bo'ling. Onajon. Onajon. Ko'zingizni oching. Shu yerda qoling. Ichkariga kirish mumkin emas. Tezroq, tezroq. Ey xudo. Sen kim bo'lsan ki? Mendan o'limdan qasos olasan? Sadir aka, men sizdan qasos olganim yo'q. Shokir aytgan vazifani bajarishda xalaq berayotganlardan qasos olmoqchi edim. Sen bola, bu ishing bilan meni yuzimni yerga qaratding. Yaxshi tushunib o'tiribsan. O'zingni go'llikka solma. Men shu yoshimgacha biron marta birovni oldida uyalib qolgan emasman. Yo'q. Bunaqasi bo'lgan. Lekin meni uyaltirib qo'ygani uchun o'sha odam hozirgacha xum to'laydi. Seni deb men
Bugün ne oldu da? İkinci marta şarmanda buluyorum. Birincisi, Aziz'ni sinirlisini uğurlayın bu se. İkincisi, senge tapışırken kızını kaçırıp yuvarlayın. Ben bugün bir insanga saat 6 geçe kızını tap veremem deyip vade bergen erdim. Ve sen tufayla bu adamla üstten çıkarmadım. Ben odatda uyda it boqmayman. Bilasanmi nega? Itni sodiq do'st deyishadi. Men esa bu gapga qarshiman. To'g'ri. It sodiq bo'ladi. Lekin odamzod undan yuqori turadi. Agar o'sha itdan yuqori turgan odamzod itchalik sodiqlik qila olmasa, menga it nima ham qila olardi? Bir aqli yo'q jonzoddan qanaqasiga sodiqlik tush mumkin? Agar itlar orasiga bir parcha go'sht tashlasang, ular jon jahdi bilan talashadi. O'sha go'shtni boshqalarga bermaslik uchun jon jahdi bilan talashadi. Ongsiz bir mavjudotlar. Menga qara. Sen esa odamsan. Ha? To'g'ri. Aqling, onging bor. Lekin mana shu itchalik qadring yo'q. Sen o'zingni og'zingdagi luqmani oldirib qarab o'tiribsan. Chunki u itni o'ldirsang arziydi. Chunki u o'zi uchun kurasha oladi. O'ldirishga arzimaysan. Endi esa ko'zimdan yo'qol. Boshqa yo'limdan chiqma. Ko'zimdan yo'qol. Dada, uni bekor o'ldirib yubormadingiz. Bu marazni o'ldirib yuborganimizda bizga buncha zarar tegmasdi. Men uni qo'yib yubormadim, o'g'lim. Men uni Azizga qarshi qayrab qo'ydim. Chunki Aziz biz uchun kichkina yo'la bir muammo. Kichkina muammolar bilan bo'lsa dostonni o'zi shug'ullanadi. Doston biz uchun Azizni yo'q qilib beradi. Darvoqa. Sen yigitlarga aytib qo'y. Tayyor turishsin. Xo'p bo'ladi. Hozir o'ktam kelib qoladi. Xo'p bo'ladi. Yur.
Bugün juda ham og'ir kun bo'ldi. Doktor, oyim yaxshi mana. Hozir biror nima deya olmaymiz. Operatsiya davom etyapti. Ahvollari yaxshi emas. Hamma narsaga tayyor turinglar. Manga qara, oyining qayerdaligini bilmaysan-ku. Bilmasam, qidirib boraman. Shoshma, men hozir Azizga telefon qilaman. Qayerdaligini bilaylik, keyin o'zim boraman, xo'pmi? Bo'ldi, o'zingni bos. Eshitaman. Aziz qayerdasan? Shifoxonadaman, tinchlikmi? Aniga. Singlim yaxshimi? Yaxshi emas. O'zini jinnilardek tutib, onamni oldiga boraman deb qo'ymayapti. Nima qilishni bilmayapman. Ko'chaga yugurib qochib chiqdi. Nima? Hozir qayerda? Xavotir olma, hozir men bilan. Xullas bormasak bo'lmaydi, aziz. Hozir qayerdasan? Men Shoshilinch shahar shifoxonasidaman. Hozir boramiz. Bo'pti. Qani yur. Yur. Xo'p bo'ladi. O'lim vaqtini yozib qo'ying. O'lim vaqti 16:00. Shoshma, oyimni operatsiyaga olib ketishdi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Uni ko'rishim kerak. Ko'rishim kerak. To'g'ri. Sen o'zingni bosib ol. Operatsiya qilishyapti deyapman-ku senga. Operatsiya qilishadi? Nega? Shoshma, o'zingni shoshma. Tinchlan. Hop, dildor. Nima qilmoqchisan? Nima qilmoqchisan? Menga qara, o'zingni qo'lga ol.
yüreğimden kuruç kaldı. O senin için. Nege kuruç kaldı? Dişler. Keçire sizler. Onangiz nasırıp kol olmadık. Dada. Nima deysan? Qayerga ketyapsiz? İşim var. Labbay işte mana salam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Rahmat, yaxshi. Haligi nima bo'ldi, tinchlikmi? Dadam hozirgina qayergadir chiqib ketdilar. Qayerga ketayotganlarini aytdilarmi yo'qmi? Yo'q, aytmadilar. 6gacha opangni topib kelaman degandilar. 6 bo'lgandan keyin o'zlari ko'chaga chiqib ketdilar. Tushunarli. Mayli, sen xavotir olma. Dadangga ham, opangga ham hech narsa qilmaydi. Men o'zim bir narsa o'ylab topaman. Bo'pti. Xo'p, xo'p. Dada. O'ktama, kim yoqayotgan ekan? Nima qilamiz? Unday bo'lsa, yigitlarga ayt, tayyor bo'lsin. Xo'p, menga qara. O'ktamni o'ldirishmasin. Ha, bu hali bizga kerak bo'ladi. Mayli. Nimaga bunaqa siz dada? Nega? Boshqa odamlarga o'xshab halol ishlab pul topsangiz bo'lmaydimi? Bütün oilamizning hayoti xavf ostida qolyapti. Uf. Ishqilib tinchlik bo'lsin. Tinchlik bo'lsin. Thank you.
Bo'ldi Zinim, bo'ldi. Bu yog'iga sabr qilishimiz kerak. Dildora, bo'ldi qilsang, o'zingni qo'lga olgin. Men sizni singlingiz emasman. Keting. Menga yaqinlashmang. Siz o'zi bu yerda nima qilyapsiz? Nega ketmayapsiz? Bu nima degani? Men sendan xavotir olganim uchun shu yerdaman. Siz mendan emas, boshqa narsadan xavotirdasiz. Shunaqami? Juda ham bilgis kelyaptimi? Unda eshiting. Ha, menga tegdi. Meni nomusimni bulg'adi. Shuni bilishni istaganmidingiz? Mana, eshitdingiz. Endi esa, yo'qoling, ko'zimga ko'rinmang. Thank you.
Olin için. Ahvoliz yakşı mı? Yine hazırlık çoğurayım. Ahır gece için. Yok, başka hiç olmayayım. Baş şifakar kayırdılar. Operasyon bölümündeki bimor olma gereken. Nema? Nema? Men tepaga chiqib shifokorni chaqirib kelaman. Tirik ekanlar. Oyim tirik ekanlar. Oyim tirik. Men ham kirishim kerak. Yo'q, sizga mumkin emas. Dildora, senga jonim. Bular senga mumkin emas deyaptilar-ku. Aki, men ham kirishim kerak, iltimos. Hozircha mumkin emas. Shu yerda o'tirib turinglar. Oyim. Oyim tirik. Ey xudo, o'zingga shukr. Do'stim, qaytar bergan rost bo'lsa. Aka, eshitdingizmi? Oyim tirik ekanlar. Eshitdim. Oyim. Mana bu yangilik, do'stim. Albatta. Dostun, iki yakışı mısınız? Nima gemanı sattın? Keçiresiz, satmadım. Şunçaki korkup gitkenimden cesur ökeki kongurak kıldım. Uyese anılarını boşlayıp geldi. Ben sana dostum degendim, ey sinde ama. Sen geçen geldim, sen de makul değil. Ha? Beni sattın. Peki, satmadım diye yapmadın. Eş! Ben yıkarı. Başka gözüm yıkarım mı? Lekin bilip koy. Sen! Ben aldım da, karz dorsan. Şu gapım neysinden çıkarma. Kere bugün peytinde ben uzun top olamadım, şun değil mi? Şun değil mi? Endi esa yo'qol. Yo'qol. Do'ston aka, yo'qol dedim. Menga yordam beringlar. Hammasi yaxshi bo'ladi. Tinchlaning. Men hammasini esladim. Uyga borish kerak. Yo'q. Yo'q, mumkin emas. Yoting. Mumkin emas. Dadam xavotir olyaptilar. O'zingizni bosib yoting. Ketib ketmang, bo'ldi. Yoting joyingizga. Eslagan bo'lsangiz yaxshi. Hozircha sizni hech qayerga qo'yib yubora olmaymiz. Yoting. Biz avval milisa xodimlariga xabar berishimiz kerak. Yoting, yoting. Keyin ular dadangizni topib shu yerga olib kelishadi. Bo'ldi. Yo'q, men kuta olmayman. Tinchlaning. Asabiylashmang. Dadam. Dadam yaqinda qamoqdan chiqqan.
Ben halolanı kurmayacağım. Tezra aldılar ki başım gelsin. Barasız, barasız. İndi ise yatın, uklaşke hareket kılın. Fakat bugün çelik şu yerde kalıp davalanış ingiz gerek. Ertege ertelepten militsiya hadımları gelişken de, ularının özleri sizin uyingizge alıp varıp koyuşadı. Hazırca ise yatıp damalın. Kızlar, iltimos. Yudum iler. Ben hazır uyge barışım gerek. Yok, mümkün emas. Agar qaysarlik qilaversangiz, uxlatadigan ko'p qilaman. Bo'ldi, yoting. Yota qoling. Endi jim yotasizmi yo'qmi? Ha. Unda yaxshi. Siz xavotir olmang. Ertaga ertalab dadangizni ko'rasiz. Qani ketdik. Bunga sen beni majbur qilding. Ben va'damni bajardim. Lekin sen va'dangni bajarmading. Ehtiyot bo'linglar. Yuzi topmang aka. Gapirish mumkin emas. Ko'p qon yo'qotasiz. Nima bo'ldi? Qorin qismiga pichoq sanchilgan. Zudlik bilan operatsiya xonasiga olib kiringlar. Shoshmang. Nima bo'ldi? Tarus kesayotgandi. Sirpanib, yiqilib, pichoq qorniga kirib ketdi. Tushunarli. Zudlik bilan militsiyaga xabar bering. Doktor, militsiyaga xabar bermaylik.